deyimi, ya iki deyim, üç deyimi, bu tarihte kaldı. Yine mehnat kılışın gereken, yine ciddi uz üstünde işleşin gereken diyen düşünce buldu bende. Lübitir bilen profesyonel boksta tırnak yasını kilasını birleştirdi, katıp oladı, dün dün öyle küçük yapıldı boks. Sen öyle kendine mi yapsa buladı, diyenler sana yapıldı. Çempiyonattan kim zıbır gelip çakırışmadı. Ben adaletten bu var böyleyim. Ben ya bir madde bu sen imkaniyet bir iş gereğiydi. Biz jurnalistler istedik, muhlisler istedik, başka lakin boksçiler hem bunu işlerken demeyi bar gel. Kınçili, en kottas bende bu insan bulur. Bir yıl uzunluk sorumundan zaşırıyor, uzunluk sorumundan zıbır gidiyor. Bir de hatta ki, ne dedi, de, yavaşta batta maketçen okuyun aslında. Sos sporçular yüldüz yüke sarı güçlüydü, ubular ubular. Aşpa etti ben de ütkikten insanı bulur, yüldüz yüke sarı. O da hem kıynel yemen insanı bulur. Şu boks sohası, o da hem hani, uzun yere işte momolar var. Yani o momolar da, şimdi adı sizden bunu etti o zaman. Kimi yaman bıraktık. Rossiya jahon chempionati 57 kilogram vazn toifasi yarim final Mirazizbek Mirzahalilov. G'alaba Mirazizbek Mirzahalilov. İkinci çempiyon Mirazizbek Mirzahalilov. Avvalambor assalomu alaykum. Shu ko'rsatuvga chaqirganingizdan juda ham xursandman. Mukofotlarning qancha qismini murabbiyga berasizlar? Buni yozilmagan stavkasi bormi? Murabbiyga nimasi murabbiy? Endi biz ham biz zıborda kança yürsek, murabbiylarımızdan biz bilen şunca yürüyelim. Biz kança tınav yaksak, murabbiylarımızdan şunca mehnat kılalım. Biz misal işleyen bu sabakada çempiyon bolup gelsek, murabbiylarımızı uzumuzu, misal kalkışımızı, uzumuzu yüreğden misal 30 fazını veririz. Murabbiylarımızı. Doğrusu ben bu bu derece mesela yetim makama yaman, ustazımla, ben ustazım yapıldı bir yaman, şu 30 suajını alıp, koyanı uzun yaka tabi bir yaman, şu okacı. Daim razı kıyamız. Daim razı kıyamız. Serbiyanın Belgrad şehrindeki Jahon Chempionati ve Tokyo Olimpiyadasidagi muvaffaqiyatsiz ishtirokingizni asosiy aybdori ve sababi nima? Yani bunun sababi yok. Nima deydi? Mesela her bir sporcunun mesela maksadını peden oyunlarının çempiyonu buluş. Bu arada peden oyunlarına biz cüdeyim yakışaya geldik gördüğü oyunu. Ustazlarımız bile bana geliş başlayacak da bir yakışı iştirak teyir geldik gördük. Lekin adam diyeyim olmadı buluş gibi dedi. Prost olmadığımız kim adı böyleyim. Lekin tırnavkalarımız, tırnavkalarımız, musabakaya teyir geldiklerimiz judayam aro darajadaydi, faqat yutamiz, oltin medal olamiz degan maqsadda ketgandik. Endi to'g'risi u paytda endi faqat nima deydi, videoni ko'rsangiz faqat o'zingizni ko'rasiz. Endi balki misol men adashgandirman. Balki misol meni muxlislarim misol adashgandir. Lekin endi u bahona bo'ldi deb o'ylaymanda. Men misol 200 dimmi? 300 dim bo'ldi. Misol Marat Galich trenerlarim aytardi. Musobaqadan yo qo'lini yutdim, yutdingmi, yo 200 dim tushdingmi, u tarixda qoldi.
onu unutish kerak, yangi marralarni zaf etgani, yangi orzular qilish kerak, shuning ustida ishlash kerak dedi. To'g'risi, u narsalarni hammasini unutdim men hozir. Maqsad hozir juda ham yuksak maqsadlar bor desam bo'laveradi. O'sha oxirgi jahon chempionatida nafaqat sizga balki boshqa o'zbek bokschilariga nisbatan ham nohaqliklar bo'ldi. Buni inkor etib bo'lmaydi. Bunga nima uchun bunaqa bo'ldi deb o'ylaysiz? Chunki avvallari yaxshi natija qilardi, bu safar hakamlar ko'proq sindirishga harakat qildi. Shu to'g'risini aytsam, shu savolni hozirgacha ham o'ylab o'yib yetib topolmayman-da, nima ekanligini. Endi maqsad faqat haligi Olimpiadada ham, undan jahon chempionatida ham, Rioda ham, Gamburgda ham bo'lgan musobaqalarni deb o'yladim. Endi misol unisi biz uchun qorong'u. Biz oddiy nima desam bo'ladi, biz sportchimiz, biz faqat bokschimiz kerak, boksda tushib kelishimiz kerak, xolos, men shunaqa deb bilaman. O'sha jangdan keyin birinchi xayolingizga kelgan narsa nima bo'ldi ringda? Polis ko'tarishini kutdingiz, lekin sizning qo'lingiz ko'tarilmadi. Birinchi xayolim Olimpiadaga nima esimga keladi. Olimpiadada ham birinchi bo'y 200im, bu jahon chempionatida ham birinchi bo'y 200im deb qarab turib, ringdan tushib ketyapti, men tushib o'ylaysiz baribir. Yana ham ishlayman ekanda degan maqsad haligi o'y keldi menga. Yana ham mehnat qilishim kerak ekan. Yana jiccha o'z ustimda ishlashim kerak ekan degan tushuncha bo'ldi menda. Sizni eng kelajagi porloq bokschi deb atashardi, ammo ketma-ket muvaffaqiyatsiz ishtiroklar sabab kutilgan darajaga chiqa olmadingiz. Havaskor boksda hali ham aytilmagan gaplaringiz bormi? Albatta, hali nima desam bo'ladi. Men hozir endi 20 yoshga kirdim. Hozir professional boksda faoliyat olib boryapman. Hozir dekabrda, noyabr-dekabr chempionat bo'ladi. Bu chempionatda endi kim nima bo'ladi, kim qanaqa bo'ladi, endi buni misol qorong'u. Misol ertaga biz nima bo'lishimizni bilmaymiz-da. Buning uchun misol hozir to'g'risi 2024 Parij Olimpiadasiga xudo xolasa albatta o'zim harakat qilaman. Maqsad nima deydi? Har bir sportchini aytdim-ku, misol yoshligidan Olimpiada o'yinlarining chempion bo'lish niyati bo'ladi. Misol Osiyo o'yinlari, Osiyo jahon chempionati, hammasini aytdim, faqat bitta Olimpiada qoldi. Endi xudo xolasa nasib rizqimiz qo'shilgan bo'lsa 2024 Parijga ham borib albatta 6 medal olish harakat qilamiz xudo xolasa. Men oldin boshqacha fikrlardimda, nimaga lubitel bilan professional boksda tinokasini kelasi birlashsa qatib qoladi degan haligi zarbalar sekinlashib qoladi degan narsa tushuncha bo'ladi. Bu naоборот yaxshiroq fizika, yaxshiroq haligi nima deydi, iroda yana ham ringda ishlash haligi jilangiz, boksga ehtiyojingiz yana ham oshadi. Menda shunaqa bo'ldi. Ya'ni misoli oldin bir misol 3 raund ishlasam charchab qolaman degan narsa, hozir unaqa narsa yo'q. Hozir misol 8 raund, 10 raund, 12 raund ishlashadi. Siz misol siz shunga yarasha trenovka qilasiz. Misol shunaqa qilib trenovka qilaman. Misol lubitel boksda misol 12 raund, 3 raund ishlasangiz ham mumkin-da. O'sha Serbiyada bo'lgan jahon chempionatiga professional boksda ishtirok etgan bokschilarni ham qaytarishdi-yu. Misol uchun Shahram G'iyosov keldi. Shularni qaytarish to'g'ri bo'ldimi? Misol uchun bundan keyingi jahon chempionatini ham qaytarishi mumkin-da professional boksdagilar. Bu yosh o'sib chiqayotgan yoshlarga nisbatan nohaqlik emasmi? Endi nima san bo'ladi? Boks butun dunyoda butun dunyoda kuchayapti-da boks. Endi bu yoshlarimiz ham hozir ko'ryapsiz, mana misol Qirg'izistonga, Qozog'istonga, Rossiyaga musobaqa jo'natyapti, lekin yutgan yutib kelyapti, yutgan yutib kelyapti. Misol bitta vesda misol ikkita musobaqa birinchi umr bo'lsa, yosh bo'lsa, musobaqa jo'natsa, ikki marta jo'natgan bo'lsa, 200 kelgan bo'lsa, endi iloji yo'q. Misol o'sha professional boksda ishtirok etayotgan boksni olib kelib qo'yadi, iloji yo'q. Endi nimaga unday desangiz, nimaga unday deb savol beradigan bo'lsangiz, bu misol professional boksdagilar u narsani bosib o'tgan. U narsa tushunchasi borda. Ularda misol men jahon chempionatim, misol jahon chempionatim yutishim kerak. Nimaga? Vatanimga, O'zbekistonga, ota-onamga,
trenerimiz uzunma trenerim yüzümü yorqilishim kerak degan maqsad bo'ladi. Bu yani o'sib kelayotgan yoshlar bilsam bo'ladi. Ularda hali unaqa tushuncha yo'q. Hali yana jichcha katta bo'lgandan keyin unaqa tushunchaga ega bo'ladi, keyin yana ham o'zini ustida ishlaydi. Professional boksdagi faoliyatingizni Lift promotorlik kompaniyasi bilan bog'ladingiz. Aytingchi, ushbu kompaniya bilan chempionlik janglarida ishtirok etishga ishonasizmi? Albatta. Biz Lift kompaniyasini shu biz kontrakt qilgan akomaga bilan gaplashib metin nima qilganmiz. Sizlar san o'ylagandan ham yaxshiroq bo'ladi degan narsani gapirdi. Menga Xudo xolasa endi shunga shuni o'ylab, shunga yana ham ikki barobar harakat qilib yuribmiz hozir. Bu reformation nima san bo'ladi? Bu biz O'zbekistonimiz birinchi marta ochildi. Butun Osiyo bo'yicha birinchi marta yagona bo'lib turibdi hozir. Biz shundan biz juda ham xursandmiz. Nimaga? Biz O'zbekistonimiz o'zimiz yurtimiz ochilganidan xursandmiz. O'zbekistonimizni ko'tarayotganimizdan chiqsak xursandmiz. Xudo xolasa bu Lift promotion kompaniyasini bütün dünyaya tanışmaya o da olacak hareket kılalımız. Jahon chempionatidan keyin o'tkazilgan O'zbekiston birinchiligida iştirak etmediğiniz ve holanki barchaning iştirak etişi belgilengen ekan. Bu O'zbekiston chempionatiga to'g'risi Serbiyadan keldik. Kelib O'zbekiston chempionatiga hamma bokschilar tushadi dedi. Ha bo'ldi dedik. Uyga borib tayyorgarlik ko'rayotganimizda o'sha musobaqaga bir 5 kun qolganda to'g'risi istima chiqib kasal bo'lib qoldim. Endi biz issiq jonmiz, biz ertaga nima bo'lishimiz bilmaymiz. Kasal bo'lib qoldim. Shu sababli O'zbekiston chempionatiga tusha olmadim. O'zbekiston chempionatiga tusha olmadim, lekin O'zbekiston chempionatini kuzatib bordim. Pol final finalini kelib kuzatdim. Juda ham yaxshi, kuchli, yaxshi bolalar bor ekan. Ishlashyapti. Xudo xolasa ulardan ham albatta chempionlar chiqadi. Bu qaroringizdan keyin sizni termadan ketkazishgani adolatdanmi? To'g'risi, shu savolni kutib turgandim desam bo'laveradi. Shu chempionatdan keyin Zburga ham chaqirishmadi. Men adolatdan bo'lmadi deb o'ylayman, lekin misol chempion meri Osiyo-Osiyolarni misol yutganmanda, Olimpiada ishtirokchisiman. Menga bir marta bo'lsa ham imkoniyat berish kerak edi. Shunda o'zini o'zi Zburga chaqirishmadi, keyin men ham kelmadim. Hozir o'zim uyimda tayyorgarlik ko'rib olyapman hozir musobaqalarga. Bu yilgi O'zbekiston chempionatida ham qatnashmoqchisiz. Hozir bunga ham Zburga chaqirishmadingiz? Yo'q. Bu misol misol uyingizda ham Zbur qilib, o'zingiz tayyorgarlik ko'rib, tak boksga yangi birinchi qadam bosgandek bo'lib kelasiz endi. Mana hozir sizni terma jamoadan chetlashtirishdi. Keyin mana yana O'zbekiston chempionatida qatnashmoqchisiz. Bu muxlislarga va yana kimlargadir nimanidir isbotlamoqchisiz shu. Albatta. Eng birinchi bo'lib 2024 Olimpiada o'yinlariga harakat qilaman. O'shuncha. O'zbekiston chempionatiga tushmasim 50 yillik, lekin misol shu noyabr dekabr orasida Lift promotion kompaniyasi yana turnir o'tkazadi, musobaqa o'tkazadi. Shu musobaqada men tayyorgarlik ko'raman, lekin keyingi misol Toshkentda bo'lgan jahon chempionatida, Olimpiadada albatta harakat qilaman, ishlayman. Siz uchun Parij Olimpiadasi shunchaki orzumi yoki amalga oshishi mumkin bo'lgan ishmi? Men uchun amalga oshib bo'lgan ish deb o'ylayman. Nimaga? Mening maqsadim yoshligimdan haligi birinchi boksga qadam kirib kelgan paytimdan faqat Olimpiada o'yinlari chempion bo'lish orzusi bor, niyat bor. Shu maqsadimni, niyatimni bitta ma'naga emas, ustozlarimga, oila a'zolarimga, yaqin insonlarimga, muxlislarimga ham desam ham adashmagan bo'laman. Olimpiada o'yinlari chempion bo'lish, xudo xolasa. Abdumalik Xalakov katta ehtimol bilan 57 kg'da faoliyat yuritadi. U bilan havaskor boksdagi raqobat borasida fikringiz qanday? Endi bu boks u ham tajribali sportchi, yoshlar o'rtasida Osiyo jahon chempionati, Olimpiada o'yinlari chempioni,
Katta va o'tasida Osiyoda ikkinchi olgan, jahon chempionatida ikkinchi o'rinda oldi. U ham yaxshi sportchi, lekin bu omad. Qaysi birimiz peshanamiz yozgan bo'lsa, shu narsa bo'ladi. Ikkita kuchli sportchi, lekin kimdir omadiga bog'liq deb o'ylayman. Bu ham bitta omad. Imkoniyatlar qanaqa baholaysiz? İmkaniyatlar bilmadım endi. Endi o'zimga o'zim imkoniyatlarni endi bersam, endi to'g'risi bo'lmaydi. Endi buni misol muxlislar ham o'zi biladi, misol o'zlari baho beraveradi. Sparring tushib ko'rganmisizlarmi? Yo'q, sparring tushmaganmiz, lekin parada misol bir-birimizga misol nima deydi, u misolga ketayotganda men yordam beraman, men misolga ketayotganda u yordam beradi. Shuna qilib misol kelin ishlanganda. Marat Galiyevich o'rniga bosh murabbiy sifatida To'lqin Qilichev faoliyat boshladi. Bu borada qanday fikrdasiz? Bu borada To'lqin aka yaxshi murabbiy, Olimpiada chempioni, chempion miralar yo'nalishda ham, Aldoshkada ham, professional boksda ham chempion miralar shogirdlari bor. Bu nima san bo'ladi? Fikrim yaxshi, juda ham kuchli yaxshi trener. Bundan keyin ham misol sportchilarni ham xuddi misol ba'zi Olimpiada o'yinlarida misol tayyorlagandek boshlab qo'yib qo'ygan sportchilarni ham tayyorlab olib chiqadigan umiddaman. O'zbek havaskor bokschilari uchun federatsiyaga promotorlik kompaniyalari tomonidan takliflar kelib tushadi. Lekin ular istiqbolli bokschilarni saqlab qolish uchun takliflarni yashiradi degan gap rostmi? Endi to'g'risi men bu narsani o'zim endi misol men ham siz yo'qsa eshitganman-ku, lekin o'z ko'zim bilan ko'rmaganman. Bu to'g'risi menga ham qorong'u, misol javobini men ham bilmayman desam bo'laveradi. Misol keladimi, kelmaydimi, misol men ham siz yo'qsa hali muxlislar yo'qsa eshitganman xolos-da, lekin o'z ko'zim bilan ko'rmaganman shu narsani. Demak borga. Endi bunisini menga ham qorong'u. Yo, chunki biz jurnalistlar eshitdik, muxlislar eshitdik boshqa, lekin bokschilar ham buni eshitarkanmi, demak bor gap. Yo'q, misol men ham nima deydi, xuddi siz kabi bilaman-da, undan ortig'ini bilmayman. 2019-yili jahon chempionatidan keyin prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich bilan ko'rishgandingiz, o'shunday hissiyotlar qanday bo'lgan? To'g'risi men kutmagan edim. Jahon chempionati chempion mera bo'lib qaytib, bu darajada bizni kutib, bu darajada misol yurtboshimiz bilan ko'rishamiz deb men o'ylamagan edim. Lekin shu biz so'zga tayyorlayotgan paytda ham chust qilmagan edim. Haligi yurt prezidentim bilan ko'rishyapman, u misol gaplarni hamma yo'lda misol yurakdan aytganmiz, lekin baribir yurtboshimizni yoniga chiqib turib, sahnada turib yurtboshimiz to'g'rimi to'g'ri turib gapirsa, bu hayajonni nima deydi, ta'riflashga til ojizsam ham bo'laveradi. Haligi o'zimni yuragimdan chiqadigan gaplarni ham esimdan chiqarib qo'yadiganmanda ko'rishganimda. Undan keyin xudoga shukr, misol ikki marta ko'rishdim yurtboshimiz bilan. Xudo xohlasa maqsadlar yaxshi, misol Olimpiadadan keyin misol professional boksda ham xudo xohlasa eng kami xudo xohlasa inshaalloh bir ikkita vazn toifasida chempion mera bo'lish. Professional boksda ham. Xudo xohlasa mashlar yutganimiz ham yana albatta yutboshimizni ko'rishib, xudo xohlasa duolarni olish harakat qilamiz. Har bir bokschini hayotida baribir qiyinchiliklar bo'ladi. Siz eng og'ir kuningizda kim yoningizda turgan va o'sha og'ir kuningiz haqida gapirib bering. Hayotda o'zi aytgan juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Manda aynan manda nima deydi, qiyinchilik eng kattasi manda bo'lgan zamon bo'laveradi. Nimaga sportni, boksni kech boshlaganman? 9-sinfdami 8-sinfda boshlaganman-da o'zi boksni. Zborga nima deydi, men O'zbekiston chempionatiga 2012-yil ishtirok etgan bo'lsam, 2012 birinchi bo'y O'zbekiston chempionatida birinchi bo'y yutganman. Keyin zborga general trener Marat Qurbonovga men yoqib qo'yganman. Qanday yoqish, birinchi o'yin bilan zo'r yaxshi ishlaganman-da, birinchi o'yin bilan. Keyin zborga chaqirgan. O'zimni hisobimda.
Bir yıl uzunluk salımından, zasırçılık uzunluk salımından zıbırı giyemem. Ben de aslında öz kotta buyum. Lekin ota-onam, aka-ukalarim katta rahmat aytaman. Menga nima deydi, moddiy, ma'naviy tomondan juda ham katta yordam bergan. Nimaga? Sen chiqsang bo'ldi. Endi oilada 6 o'g'ilmiz, 5-chi farzandman. Sen chiqsang bo'ldi. Qolgan aka-ukalarim ba'zi ishlar qilaveradi. Uyda hattoki nima deydi, bitta yog'ochda batta makacha ham o'qimasdim-da. Shu darajada menga ishonch bildirib albatta chiqishing kerak degan tushuncha bo'lardi. Keyin undan keyin o'qish litsenziya olishim kerak edi, o'qish litsenziya ololmaganman. 2013-yil keyin kattalar o'rtasida O'zbekiston chempionati bo'lgan. Olmaroqda. Nima Begobodda. U musobaqada Vizrosiyada 17 yosh bo'lib finalist bo'lganman, finalga chiqqanman, finalni yutib bo'lganman. Shu orqali 2012 Filippinda Osiyo chempionati bo'lib, o'qish litsenziyasi olib kelganman. O'sha menga nima deydi? Kattaligi, barbali, misol sportchilar yulduzlik kasalligi uchraydi, u bo'ladi, bu. Ash paytda menda o'tib ketgan desam ham bo'lar, yulduzlik kasalligi. Men o'zi umuman boshqa odam bo'lib qo'yganman-da. Misol mana o'zi hech kim yutolmaydi, o'qimaydi, o'qimaydi deganligini tushuncha bo'ladi, baribir yoshligingizda, kichkinaligingizda. Shunaqa bo'lib qo'ygan. Keyin orada yana bir 5 yil yana orqaga ketgan. Trenovka qilib, qilmay yurib netib, keyin 2017-dan keyin yana nima deydi? Haqiqiy Trenovka nimaligini, Trenovkada Trenovka qilsa chempion bo'lishlikni keyin his qilganman desam bo'ladi. Lekin maqsadim Olimpiada o'yinlarida chempion bo'lish degan maqsadim turardi, lekin zalga borib turib bir kun misol Trenovka qilgingiz kelmasa, jilaningiz bo'lmasa yotasiz-u, yotib aylanib misol bolalar bilan gaplashib shunaqa qilib kelaverganmiz, lekin har kuni zalga borganman. Men o'ta ham qiynalganman desam bo'ladi. Shu boks sohasi o'ta ham nohaqlik tarafdan ham haqli tarafdan ham hamma tomonlama qiynalganman desam bo'ladi. Lekin nima deydi, mani o'zimni ham rabnoy ham tug'ishgan akam ham trener ham murabbiyim Rama degan har bitta musobaqa shunday, misol borib turib birinchi bo'lib ikkinchi bo'lib yutqazasiz-ku, yutqazganingiz abishdagi holat bu hali ishtima bosdi-da, bu hali ishtima bosdi. Lekin har bitta O'zbekiston chempionati bir 6 yil bo'ladigan bo'lsa, 2-3 nomer 2-3 ta olib yurganman faqat. Chempion bo'lmaganman. Faqat 2-3 ta olib yurganman faqat. Aslida ham sabrga qoyil deganman. Oxirgisi Shohobiddin Zoirov nimada Surxondaryoda O'zbekiston chempionati bo'lgan. Shohobiddin Zoirov yutganman 56-da. O'shundan keyin boks tashlayman deganman. Bo'ldi, boks yakunlayman. Kap-katta bola bo'ldim, 23 yildan. Bo'ldi, tashlayman degan holatimda ham akam hamma shart-sharoitlarni qilib, nima deydi? Sportsmenga eng katta narsa psixologiyani bilaman-da. Psixologiya tarafdan gapirib, kelib, o'zim misol uydan zalga olib ketib, zalni uyga olib kelib tashlab, shunaqa kunlarman bo'lganda. Xudoga shukr, mana shu nima mehnatini, mevalarini terib yuribmiz hozir. O'sha yulduzlik kasalligiga uchraganman deysiz. O'shunda burilish nuqta nima bo'lgan? Burilish nuqta shu u burilish nuqta salbiy nima tomonga deyapsiz endi? Ijobiy tarafga yana qaytish. U tarafga qaytish yaxshi bo'lgan, endi kech bo'lganda u paytda. Juda ham kech bo'lgan. Murodjon Ahmadali 49 ishlab turib, 52 ishlab turib, sonra men Jaksdan chempion bo'lganimda u 52 ishlagan. Keyin O'zbekiston chempionatiga shunday kelgan, 56 kelib turib, 56 chempion bo'lgan. U paytda kech bo'lganda juda ham. Men ikkinchi bo'y Orzubek Shoimov yutganman. U finalda Orzubek Shoimov yutib chempion bo'lgan. Shu bilan birinchi o'rin bo'lgan. Lekin masalan o'sha paytda ertaroq tushungan bo'lganimni hozir balki boshqacha bo'ladi. Nohaqliklar bo'lgan dedingiz. O'zbek havaskor boksda korrupsiya bormi?
Endi O'zbekiston boksda korrupsiya yo'q-ku. Ata, ya'ni nima deydi? O'zi yarasha muammolari bor. Endi u muammolarni shuni aytvorsizdan bo'lmaydi-da hozir. Keyin yomon bo'ladi. Mani muxlislarimga, mani kuzatib boradiganlarga, mani nima deydi, ijodimga qiziqadiganlarga xudo xolasa bo'shashmanglar, duo qilib turinglar, xudo xolasa albatta nima deydi, sizlarni ham yuzlarim yorug' qilaman, o'zimni ham yuzim yorug' qilaman, xudo xolasa hali to'xtash bo'lgan yo'q. Endi 27ga kirdim, xudo xolasa inshaalloh xudo xolasa o'ylagan maqsadga yetamiz, xudo xolasa.